berib shamol, juda shamol bo'lib turibdi, xudo xolasa. Yaxshi video chiqarishga harakat qilamiz. Kechagi shorts video tashlagan joyimda undan tashqari video ham tashlab qo'ydim. Balo yaxshi chiqayotgan joy berdi, u joyda to'g'risini aytsam, to'kilab qo'yishibdi. Aholiga yaqin joyda. Kecha chiqib ko'rdik, u videoni men joylamadim. Storiga joylamayman ham 2 dona baliq tutdim xolos. To'kilab qo'yishdi u joyi. Mana shu joyda mayda baliqlar urib turibdi. 2 dona qaymoqdan tushganmi, 1 dona po'galik, 1 dona po'gasi qaymoq tushganmi. Kichkinagina joy, lekin mayda baliqchilar cho'qyapti hozir mana ilmog'ini yemni tozalab qo'yib ketibdi. Hozir yemlarni qo'yib videoga olishni davom ettiramiz. Hozir yaxshi video chiqarishga harakat qilamiz. Kanalda yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'ying. Like bosish unutmang. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib qo'ying. Endi qo'limda videoga olayotganim uchun, telefonda olganim uchun oldindan uzr, har xil vaziyatlar bo'layotgan bo'lishi mumkin. Uzr ham oldindan. Bizni kuzating, videoni to'liq ko'rib boring. Xudo xolasa yaxshi video chiqaramiz. O'shada mayda baliqchi tekyapti qaymoq. Lekin bu joyda oldinga aytganimdek, bu soy suv tinaligi uchun unaqa katta baliqlar turmaydi, chunki tay ko'rinib turadi-da, suv juda tiniq tay ko'rinib turadi, baliq ko'rinib turadi. Shuning uchun ovchilar ko'proq to'kilab, to'g'rilab ovlab ketib kelishadi. Mayda baliqchilar bo'lsa 15 sm, 10 sm maringa baliqlar bo'ladi. Hozir to'g'risi bu joyda mayda baliqchilar chiqyapti. Videoga olgani ham meni noqulaydi. Xo'sh, tepa tomonga jilib ko'ramiz qani. Xudo xolasa yaxshi bo'lsa albatta tashlaymiz. Mana katta qolgan yetdi. Bu joyda normal baliq tuzuk, to'g'ri holda. Lekin bu joy ham tiniq, to'g'ri ko'rinib turibdi. Shundan shunaqa baliq, lekin yaxshi bu joyda. Normal mayda baliqchilar yaxshi ko'p. Xo'sh, teparoqda yaxshi joy ko'rinib turibdi hozir. Shu yerga chiqamiz. Hozir bu joy ilib qoldi qaymoq. Shu yerda yaxshi bir dim joy ko'rinib turibdi, chiqib ko'ramiz ekan. Baliqchilar ko'rinib yuribdi, lekin negadir olmayapti. Yemimizni tanlash bilmaganimizni bilmasam endi. Hozir yana ham tevaroqqa ko'chamiz. O'rsiga baliq suzib yuribdi, mayda baliqchilar yuribdi. Lekin olmayapti qandaydir yemni. Hozir o'shaydan bir dona qochirdim. Kamerani yoqmasdan hozir kelib sayladim, o'shandan bir dona yaxshina 20 sm atrofidagi yerga baland qochirdim. Lekin juda ham shovqin joy ekan, shaldiramon olib turgan shovqin joy ekan. O'shada past to'xtaymiz. Bo'lmasa shunaqangi mayda baliq ko'p ekanki, xulosgina yemimni qo'yib svet qila olmayman, anaqa qayrmog'im. Shunga qarang urishni. Lekin aniq mayda baliq. Yem yeb ketyapti-da. Qozona bilib qoldi qayrmog'im. Oldin natija yaxshi bo'lgan joyga yetib chiqdik, xudo xolasa. Bugun oldiga yetib chiqdik. Hozir o'shada yaxshi bo'lyapti. Nihoyat birinchi natijamiz ham bo'ldi. Videoga olingan birinchisida bu 2 tush tushladik. Bahona bo'lganda videoni davom ettiramiz. Armon tashladim hozir yana. Shoda urmayapti. İkinchisi mana. 1 minutda ikkinchisi mana. Lekin maydacha 10 sm, 15 sm yaqin. Hozir mana bitta qochirib yubordim to'g'risiga. Qayrmoni yemlab boshqatdan tashlamiz, yemimiz qolmadi.